Selamünaleyküm. Demek ki video dersimizini boşladık. Demek biz en küçük kvadratlar usulü hakkında gaplaşıyorduk. Yani muhakeme dersimizde, birinci dersimizde bize etkendik ki en oddiy tadqiqot usulü bu Euler's, yani en küçük kvadratlar usulü. Eğer malum bir şartlarını bacarsa Euler's, yani en küçük kvadratlar usulüden filtrelip Euler's usulü de hesaplanan, yok ki en küçük kvadratlar usulü de hesaplanan baholovchilar, estimatorlar, holos estimatorlar, yani baholovchilar bo'lishi mümkün deb aytdik. Holoslik, yani shu o'rinda ekonometrikadagi holoslik tushunchasiga yaxshiroq to'xtaladigan bo'lsak. Holoslik bu nima? Albatta biz bunu İngilizcesi unbiasedness deyimiz. Holislik ne mi? Özbek dilinin manası çınarlı. O şey ekonometrikede bu ne degen? Bu degeni köpüle bakalı uçlar gibi nispeten etkiledi. Bakalı uçlarına holis deyimiz. Yani hiç kayak ağmaydıgen, hiç kandayı neticene ge ağırıp gitmeydıgen kursatikçilerine holis bakalı uçlar deyimiz. Mesela boş toplam ortaçası, yani matematik kütülme. Matematik kütülme da oylap karaganda biror bir tasodifiy miqdorni to'la ehtimolli taqsimotini bilsak matematik kütülme hisoblay olamiz. Masalan, bu ham ko'p bor ta'kidlayotganimiz, masalan, keyingi yilda yalpi ichki mahsulotni o'sh sur'atlari to'liq ehtimollik taqsimotini agar biz bilsak, biz keyingi yilda bo'lishi mumkin bo'lgan yalpi ichki mahsulot o'sish miqdorini, o'rtachasini, matematik kütülmesini hisoblay olamiz. Afsuski, bizga tasodifiy miqdorlarning ehtimollik taqsimoti, masalan, qanday ehtimollik bilan 5% o'sish yuz beradi, qanday ehtimollik bilan 3% o'sish ro'y beradi va hokazo ko'rsatkichlar noma'lum va bu juda ham ko'p miqdoriy voqealarga, miqdoriy hodisalarga, ya'ni tasodifiy miqdorlarga bog'liq xos xususiyat, ya'ni ehtimollik taqsimotini bilmaymiz. Ingliz tilida aytganda probability distribution yoki PMF ham deb belgilashadi yoki PDF deb belgilanadi, probability distribution function deyishadi yoki PMF probability mass function ham deyiladi. Hop, bu endi atama. Ehtimollik taqsimotini bilmaganligimiz uchun matematik kutilma biz uchun noma'lum. Matematik kutilma, ya'ni bosh to'plam o'rtachasi noma'lum tasodifiy miqdorlarniki, ko'p hollarda shunday. Masalan, oddiy arifmetik o'rtacha holis baholovchisi deb qaraladi ma'lum bir shartlar asosida. Ya'ni bu nima degani? Tasavvur qiling, bosh to'plam ma'lumotlar bor. Masalan, aytaylik biz aholining o'rtacha bo'yini hisoblayapmiz. Bosh to'plam o'rtachasi bor, lekin biz buni bilmaymiz. Ya'ni o'rtacha aholining bo'yi bor, o'rtacha bo'yi albatta mavjud. Agar bizda imkoniyat, moliyaviy va vaqt sanoq imkoniyatlar bo'lsa, biz buni hisoblay olamiz. Biz buni hisoblay olamiz, lekin bu bizda yetarli emas, hisoblay olmaymiz. Demak, bosh to'plam o'rtachasi yoki matematik kutilma bor, lekin biz buni hisoblay olmaymiz. Shunda nima qilamiz? Tanlama shakllantiramiz. Masalan, 100 kishini tasodifiy tanlab olamiz yoki 1000 kishini yoki 10.000 kishini tasodifiy tanlab olamiz. Va xolislik nima deydi? Unbiasedness nima deydi? Bir marta tanlama o'rtachasini hisoblaymiz. Keyin yana boshqatdan tanlashni amalga oshiramiz. Tanlama hajmi misol uchun 10 mingta deylik. 10 ming kishini tanlaymiz. O'rtacha 10 ming kishi uchun o'rtacha bo'yini hisoblaymiz. Arifmetik o'rtachani. Yana bir marta tanlaymiz 10 kishini. Xuddi shu tartibda, demak, tanlama o'rtachalarini hisoblaganimizda, ushbu tanlama o'rtachalarining matematik kutilmasi bosh to'plam o'rtachasiga teng. Ya'ni biz cheksiz barcha kombinatsiyalardagi matematik o'rtachalarni shakllantira olsak, bu o'rtachalarning o'rtachasi, bu arifmetik o'rtachalarning matematik kutilmasi bosh to'plam matematik kutilmasiga teng. Ya'ni bu degani nima bo'ladi? Biz albatta bir necha marta tanlama shakllantirmaymiz, bir marta tanlama shakllantiramiz. Demak, o'sha bir marta hisoblagan o'rtachamiz umumiy bosh to'plam o'rtachasining xolis baholovchisi deb aytamiz. Bu, demak, mana shunday isbotlanadi. Ya'ni tanlamalarning o'rtachasi
Sodda qilib aytganda, bu tanlama o'rtachasi bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, tanlama o'rtachasining matematik kutilmasi umumiy bosh to'plam matematik kutilmasiga teng yoki mana tanlama o'rtachasiga nisbatan agar degan bo'lsak, tanlama o'rtachasi bosh to'plam o'rtachasining xolis baholovchi hisoblanadi. Chunki boya aytganimizdek, mana bu tanlamalarni shakllantirganimizda birinchi tanlamani, ikkinchi tanlamani, uchinchi tanlamani va hokazo, demak cheksiz tanlamalarni o'rtachasini topadigan bo'lsak, bu bosh to'plam o'rtachasiga yoki bosh to'plam demak matematik kutilmasiga teng bo'ladi. Demak mana bu tanlamalarning matematik kutilmasi, tanlama o'rtachalarining matematik kutilmasi bosh to'plam o'rtachasiga teng bo'ladi. Shu ma'noda unbiasedness, ya'ni xolislik xossasi namoyon bo'ladi arifmetik o'rtacha uchun. Endi biz xuddi shu gapni aytyapmiz. Bosh to'plam OLS baholovchilarini aytyapmiz. Bular xolis deyapmiz. Agarki quyidagi shartlarni bajarsa. Birinchidan, demak bosh to'plam modeli chiziqli bo'lsa, ya'ni bu yerda biz y bilan x o'zaro bog'lanishini mana bunday shaklda belgilaymiz. Endi tasavvur qiling, bog'liqlik mana bu shaklda berilsa-chi, y tasodifiy miqdorimiz teng betta 1 ko'paytirilgan betta 2 ko'paytirilgan x i plus ui shaklda berilsa-chi, bu yerda x bilan y orasida munosabat chiziqli emas. Mana bu yerda bir betta 2 koeffitsientlarimiz ko'paytirilgan parametrlar chiziqli emas. Yoki bo'lmasam aytaylik, mana quyidagi shaklda berilgan bo'lishi mumkin. A ko'paytirilgan k alfa l bir minus alfa plus ui deb berilgan bo'lishi mumkin. Ko'p Douglas funksiyasi. Mana bu yerda ham, demak mana bu alfa koeffitsientimiz, demak chiziqli, agar OLS bo'yicha eng kichik kvadratlar usuli bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, demak xolis emas. Mana notarafkashlik deb yozilgan, shuni xolislik deb o'qisak to'g'riroq bo'ladi. Men buni darsdan keyin to'g'irlab qo'yaman. Xolislik, ya'ni bu albatta shunchaki tarjima masalasi, oldinroq notarafkashlik desa to'g'riroq bo'lar deb o'ylagandim. Manimcha xolis desa, biased, unbiased degan so'zni xolis deb tarjima qilsa to'g'riroq bo'ladi. Albatta yana bu o'zingizni ixtiyoringiz, asosiysi tushunsangiz bo'ldi. Hop, okey, demak birinchi sharti, demak biz OLS natijamiz, OLS'ni hali video darsida ko'rgan bo'lishingiz kerak, YouTube'dagi juda ham oson keltirib chiqarish koeffitsientlarini. Ushbu koeffitsientlar xolis bo'lish uchun, demak bosh to'plam, ya'ni haqiqiy model, tadqiqotdagi haqiqiy model, ya'ni biz qaysiki biz bilmaydigan model chiziqli bo'lishi kerak. E'tibor bering, bu modelni biz bilmaymiz. Nimaga? Chunki bizda beta 0, beta 1 bosh to'plam parametrlari, haqiqiy parametrlar, bu parametrlarni bilmaymiz. Shu ma'noda, demak eng kichik kvadratlar usulining xolisligi, demak bu ham shubhali holat. Chunki mana bu biz bosh to'plam x va y orasidagi bosh to'plam tenglamasini bilmaymiz. Haqiqiy tenglamani bilmaymiz. Hop, bu birinchi faraz. Biroz noreal, lekin mana shu shartni bajarish kerak. Keyingisi, tadqiqot tanlamasi albatta tasodifiy tanlanishi kerak. Bu o'z-o'zidan tushunarli. Muhokamada ham to'xtalib o'tdik. Uchinchisi, mustaqil o'zgaruvchilarda o'zgarish bo'lishi kerak. Bu haqida ham muhokamada aytib o'tdik. Masalan, x bilan y orasida bog'liqlikni o'rganayotgan bo'lsak, x albatta hech bo'lmaganda kamida bir marta o'zgargan bo'lishi kerak. Masalan, biz aytyapmiz, qiz bolalar yaxshiroq o'qiydi degan gipotezani tekshiryapmiz. Qiz bolalar o'g'il bolalarga nisbatan yaxshiroq o'qiydi degan gipotezani tekshiryapmiz. Buning uchun x miqdorimiz jins, ya'ni qiz bola yoki o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, tanlamada albatta o'zgarish bo'lishi kerak. Ya'ni qiz bola bilan o'g'il bola tanlamada bo'lishi kerak. Faqat qizlarni o'zini tanlamaga shakllantiradigan bo'lsak, unda qiz bolalarni o'qishga o'sha jinsning, ya'ni qiz bolalar yaxshiroq o'qiydi degan gipotezani shakllantira olmaymiz. Demak, mustaqil o'zgaruvchi bir xil bo'lmasligi kerak. M harfi tushib qolgan.
Bu yerda mustaqil o'zgaruvchi, bog'liq o'zgaruvchi haqida gaplashib o'tdik muhokama darsida. Demak, y bog'liq o'zgaruvchi hisoblanadi. Bu yerda k va l lar, ya'ni kapital va ishchi kuchi yoki bo'lmasa mana bu tenglamada y bog'liq o'zgaruvchi, x esa mustaqil o'zgaruvchi hisoblanadi. Keyingisi xatolik haqida. Mana u miqdorni biz aytdik. Xatolik deymiz, tasodifiy qism deymiz, stochastik qism deymiz yoki xalaqit beruvchi qism deymiz, nechasiga disturbance term deymiz. Mana bu shartlar o'rinli, ya'ni xatolikning demak shartli matematik kutilmasi umumiy matematik kutilmasiga teng va 0 ga teng. Ular birgalikda 0 ga teng. Mana shu 4 ta shartni bajaradigan bo'lsa, mana bu shart haqida yana gaplashamiz. Demak, mana bu 4 ta shartning bajarilishi o'z-o'zidan eng kichik kvadratlar usulida chiqqan natijani nimaga aylantiradi? Demak, xolis natijaga aylantiradi, ya'ni xolis baholovchiga aylantiradi. Shu ma'noda Monte Carlo simulyatsiyasi amalga oshirilgan, ya'ni biz mana bu modelni statada o'zimiz simulyatsiya qilib olganmiz va tanlama shakllantirib, ushbu tanlamalar asosida mana bu betta 1, betta 1 xat, betta 2 xatlar, bular eng kichik kvadratlar usuli. Mana bu betta 0 xat va betta 1 xatlar eng kichik kvadratlar usuli baholovchilar. Shu baholovchilarning demak xolisligini tekshirdik. Va haqiqatdan ham masalan betta 1 koeffitsientni biz agar betta 1 koeffitsientimizni 2 deb o'zimiz belgilasak, Monte Carlo simulyatsiyasini o'ziga xos jihati shundan iboratki, mana bu parametrlarni biz o'zimiz belgilay olamiz. 2 deb belgilay olaman. Masalan, men kompyuterga buyruq berishim mumkin. Shunaqa bir tasodifiy miqdorlarni menga yaratib berki, ular orasida quyidagi bog'liqlik bo'lsin deb. Masalan, 3 plus 2x plus tasodifiy miqdor. Misol uchun, qanaqadir normal taqsimotga ega bo'lgan tasodifiy miqdor. Men bu tasodifiy miqdorlarni menga yaratib ber degan buyruqni berishimiz mumkin va bunda shunday 2 deb buyruq berilgan va ko'rib turganimizdek bizning mana betta 1 koeffitsientlarining o'rtachasi ham 2 ga teng. Demak, bizning eng kichik kvadratlar usulimiz xolis va ularning gistogrammasi berilgan, taqsimoti berilgan. Aynan 2,1 koeffitsientda necha marta uchragan yoki 1,9 koeffitsientda necha marta uchragan. Demak, taqsimotlarni mana shunday foydali usulda gistogramma usulida bera olamiz. Juda ham foydali grafik va juda ko'p qo'llaymiz. Hop. Demak, eng kichik kvadratlar usulidan chiqqan baholovchilar, estimatorlar betta 0 va betta 1 faqat bitta mustaqil o'zgaruvchi bo'lganda, agar mustaqil o'zgaruvchilar soni ko'p bo'ladigan bo'lsa, betta 0, betta 1, betta 2 hat deyasiz albatta. Aytayapman. Juda ko'p bo'lishi mumkin va ular quyidagi yuqoridagi 4 ta shartni bajarganda xolis baholovchilarga aylanadi. Demak, ana endi biroz nazariy tushunchalarga to'xtalamiz. Buni adashmasam muhokama darsida aytib o'tib ketdim, lekin endi bu prezentatsiyani qilganimga ancha bo'lgandi. Shuning uchun ba'zi tushunmovchiliklar bo'lmasligi uchun yana qaytadan o'tdim. O'zim uchun ham shu paytda ozgina adashib ketgan ekanman, shuning uchun qaytadan tushuntirishni lozim deb topdim. Demak, conditional expectation function haqida gaplashgandik. Conditional expectation function nima? Conditional expectation function biror bir tasodifiy miqdorning demak o'rtachasi, ya'ni matematik kutilmasi boshqa tasodifiy miqdorga teng degan. Agar biz buni keling chiroyliroq qilib yozadigan bo'lsak, demak conditional expectation function function teng o'rtachasi, ya'ni y tasodifiy miqdorning x berilgan bo'lsa.
Nasıl? Müşkirak. Demek bana bu conditional expectation function yani şartlı kütülme fonksiyonu. Bu şartlı kütülme fonksiyonu demek şartlı kütülme fonksiyonu şartlı kütülme fonksiyonu hakkında yaparırken şartlı kütülme funksiyası hakkında yaparken şartlı kütülme funksiyası ne bildiriyor? Tasodifi miktarın ortaçası. Eğer başka tasodifi miktar hakkında malumot verilgen bolsa. Bu bundan gelip çıkadı ki malum bir tasodifi miktarın mesela y tasodifi miktarın ortaçası x tasodifi miktarı bağlı. Yani şu conditional expectation function değil. Demek conditional expectation function'dan gelip çıkan halde quyidagi birinchi teoremani ilgari suramiz. Har qanday tasodifiy miqdorning har qanday tasodifiy miqdorimiz ikki qismdan holat ikki qismga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi conditional expectation function. Ikkinchisi tasodifiy miqdor yoki xatolik qaysiki uning x berilgan holatda x berilgan bo'lsa o'rtachasi 0 ga teng va xatolik va x tasodifiy miqdorlar mana bu shart sifatida bergan tasodifiy miqdorlar hech qanday bog'liqlikka ega emas yoki ortogonal degan so'zni ishlatishadi ya'ni bir-biridan mustaqil x va tasodifiy qismlar bir-biridan mustaqil demak conditional expectation function dekompozitsiyasi demak yoki shartli matematik kutilma funksiyasi dekompozitsiyasi shuni bildiradiki har qanday tasodifiy miqdor ikkita qismdan iborat. Birinchisi shartli matematik kutilma, keyingisi tasodifiy qism. Demak bu o'z-o'zidan tushunarli. Demak birinchi teorema bu demak har qanday tasodifiy miqdorni ikkiga bo'la olishimiz. Keyingisi shundan iboratki bu shundan iboratki demak tasodifiy miqdorimizni eng yaxshi bashorati bu conditional expectation function ya'ni nima demoqchimiz keling yana bu dekompozitsiyaga qaytaylik agar y ni qanday bashorat qilasiz deyiladigan bo'lsa eng yaxshi bashorati bu mana bu demak shartli matematik kutilmadir. Agar x haqida ma'lumot berilgan bo'lsa y ning o'rtacha qiymati. Masalan, keling, ob-havo haqida gapiraylik. Y tasodifiy miqdorimiz ertaga Selsiy bo'yicha necha gradus bo'ladi? Uning eng yaxshi bashoratchisi, eng yaxshi prognozi nima deydigan bo'lsak, ertangi kunning, demak, x tasodifiy miqdor masalan, ob-havo masalan, fasl degan yoki bo'lmasam keling yilning qaysi datasiga misol uchun bog'langan deylik x tasodifiy miqdorimiz yilning nechanchi kuni 1-yanvardan boshlab y tasodifiy miqdorimiz ob-havo deylik ob-havoni ertaga prognoz qilishimiz uchun ushbu eng yaxshi prognoz bu nima ertaga bo'ladigan o'rtacha prognoz qaysiki x tasodifiy miqdor berilgan bo'lsa ya'ni ertaga nechanchi kunligi berilgan bo'lsa albatta bu juda ham super oddiylashtirish bo'ldi albatta ob-havo faqat kunga bog'liq emas x tasodifiy miqdorimiz bitta emas lekin tasavvur qiling shunaqa soddalashtiraylik misolni man nima demoqchiman har qanday tasodifiy miqdorning eng yaxshi prognozi bu shuni shartli matematik kutilmasi shartli matematik kutilma deyapmiz nimaga yoki shartli o'rtacha deyapmiz nimaga chunki faqat y tasodifiy miqdor emas boshqa bir x tasodifiy miqdor ham bunda qatnashyapti ya'ni x tasodifiy miqdor berilgan bo'lsa y ning o'rtachasi yoki bo'lmasam matematik kutilmasi deyapti demak bu ikkinchi xossasi ya'ni bashorat xossasi demak birinchi xossasi har qanday tasodifiy miqdorni ikkiga bo'lishimiz mumkin ikkinchi xossasi conditional expectation function ya'ni shartli matematik kutilma bu eng yaxshi bashorat uchinchi xossasi anova xossasi bunda darsda ham to'xtalib o'tdik demak har qanday tasodifiy miqdorning variatsiyasi mana v degani variation degani
haqqani tasodifiy miqdorning variatsiyasi quyidagi formula bilan aniqlanadi. O'sha tasodifiy miqdor kvadratining matematik kutilmasi va o'sha tasodifiy miqdor o'rtachasining kvadrati. Demak, ushbu ayirma bizga variatsiyani beradi. Har qanday tasodifiy, endi biz x misolda yozdik. Demak, bu yerda y misolda ko'rishimiz mumkin. Har qanday demak, tasodifiy miqdorning variatsiyasini ikkiga bo'lishimiz mumkin. Bu shartli matematik kutilmasining variatsiyasi va demak, shartli variatsiyasining y tasodifiy miqdorining shartli variatsiyasining o'rtachasi. Demak, bu 3-3 ta xossasi conditional expectation function yoki shartli matematik kutilmani keyin keling conditional expectation functiondan foydalangan holatda mana bu savolga berishga harakat qildik. Nima uchun biz regressiyadan juda ko'p foydalanamiz? Darhaqiqat, nafaqat iqtisodchilar, balki deyarli barcha tadqiqotchilar regressiyadan foydalanishadi. Nimaga bunaqa? Buning uchun bir necha teoremalarni bilib olishimiz kerak, aynan mana shu ma'lumotlar tahliliga, ekonometrikaga oid. Birinchisi chiziqli conditional expectation function teoremasi yoki bo'lmasam chiziqli shartli matematik kutilma funksiyasi teoremasi. Bu nimadan iborat? Agar conditional expectation function conditional expectation chiziqli bo'ladigan bo'lsa, unda u aynan bosh to'plam regressiya funksiyasiga teng. Bosh to'plam regressiya funksiyasi nima edi? Bosh to'plam regressiya funksiyasi bu bittani x va y orasida bog'liqligini ifodalaydigan regressiya funksiyasi edi. Ya'ni agar ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, mana bu regressiya chizig'i, ya'ni bosh to'plamga nisbatan nazar tutaylik buni. Shu bosh to'p bizda aytaylik bosh to'plam ma'lumot bor deylik. Mana shu bosh to'plam ma'lumotdan chiqadigan funksiyani mana bu tenglik bilan belgilaymiz. Agar ushbu bosh to'plam regressiya funksiyasi aynan mana bunday chiziqli bo'ladigan bo'lsa, uzr, demak, agar conditional expectation function mana bu conditional expectation function y demak shartli matematik kutilmasi chiziqli bo'ladigan bo'lsa, aynan mana bu bosh to'plam regressiya chizig'iga teng, bosh to'plam regressiya funksiyasiga teng bo'ladi. Bu birinchi teoremasi. Agar conditional expectation function chiziqli bo'lsa, ya'ni x y tasodifiy miqdorning o'rtachasi x ga chiziqli bog'langan bo'lsa, unda u bosh to'plam regressiya funksiyasi. Bu birinchi teorema. İkincisini qanday kelib chiqamiz? Biz aytdikki, conditional expectation function bu eng yaxshi bashoratchi dedik. Va biz aytdikki, agar u chiziqli bo'lsa, bu bosh to'plam regressiya funksiyasiga teng dedik. Mana shu ikkita xossadan, mana bu teoremadan va oldingi xossadan foydalanib quyidagi xulosaga kelamiz. Agar tasodifiy miqdorlarning o'sha shartli matematik kutilmasi funksiyasi chiziqli bo'lsa, unda bosh to'plam regressiya funksiyasi ushbu tasodifiy miqdorning eng yaxshi bashoratchisidir. Okay. Demak, birinchi justification deymizmi? Agar kimdir Mostly Harmless Econometrics degan kitobni maqtaydigan bo'lsa, justification deganda, ya'ni qoplash, qanaqadir asoslash degan ma'noda. Demak, bosh to'plam regressiya funksiyasini ishlatishimiz shu ma'noda o'rinli. Agar conditional functionimiz, demak, chiziqli bo'lsa, bu birinchidan chiziqli bo'ladigan bo'lsa, aynan demak, bosh to'plam regressiya funksiyasiga teng bo'ladi. Ikkinchisi, demak, bu eng yaxshi prediktordir. Va qiziq jihati, agar mana bu conditional expectation function, demak, buni Mostly Harmless Econometrics darsligida olishimiz mumkin, Joshua Engels bilan Pishkening, agar mana bu y tasodifiy miqdorning conditional functioni mana bunday shaklda bo'lgan taqdirda ham qaytarilgan bittikka x deydigan bo'lsak, bu nochiziqli bog'lanish. Bu nochiziqli, ya'ni y chiziqli bog'lanish bo'lganda ham mana bu chiziqli bosh to'plam regressiya funksiyasi taqribiy juda ham yaqin natijalarni berishi mumkin. Ya'ni yaxshi taqribiylashtiradi, yaxshi taxminlashtiradi, ya'ni yaxshi nima desam ekan, yaxshi modellashtiradi empirik jihatdan. Ya'ni shu ma'noda, demak,
Bu bizga juda ham foydali jihatni beradi. Ya'ni hattoki conditional expectation nafaqat chiziqli bo'lsin, hatto nochiziqli bo'lgan taqdirda ham, demak, mana bu chiziqli formadagi regressiyamiz o'rinlidir. Faqat bu yerda e'tibor beramiz. Boyagi tepada aytib o'tgan to'rtta shartimiz esimizdan chiqmasin, unbiasedness, ya'ni to'rtinchi shart ayniqsa, endi chiziqli degan shartni hozir biz demak conditional expectation functionga nisbatan ko'z yumyapmiz, lekin demak tasodifiy miqdorning o'rtachasi x berilgan bo'lsa, demak 0 ga teng va x bilan tasodifiy miqdor o'zaro bir-biriga bog'lanmagan, ya'ni endogenlik muammosi yo'q. Ekonometrikada shunaqa muammo mavjud, ya'ni tasodifiy qism, agar tasodifiy qismni E deb belgilaydigan bo'lsak, agar U deb belgilaydigan bo'lsak, U ve mustaqil o'zgaruvchi orasida o'zaro bog'liqlik, korrelyatsiya, korrelyatsiya yo'q. Mana bu, demak, egzogenlik deyiladi. Agar bog'liq bor bo'lsa, endogenlik deyiladi. Mana shu endogenlik yo'q, ya'ni egzogen. X tasodifiy miqdorimiz egzogen. Okay. Demak, mana bu savolga qisman javob berdik. Regressiya yaxshi narsa. Nimaga? Chunki birinchidan u eng yaxshi bashoratchi, keyingi sizdan u conditional expectation'ni yaxshi taqribiylashtiradi. Agar mobodo conditional expectation chiziqli bo'ladigan bo'lsa, aynan o'zini beradi regressiya bizga. Bosh to'plam regressiya funksiyamiz aynan conditional expectation function'ini bildiradi. Ozgina sizda agar tushunmovchilik bo'layotgan bo'lsa, keyingi darsda muhokama qilishimiz mumkin yoki bo'lmasam hozir nimaga o'ting deb shu joyda to'xtatib, videoni to'xtatib video darsda video YouTube'da qanday qilib statada chiziqli regressiyani keltirib chiqarishni ko'rsatganman. O'sha chiziqli regressiya chiqqan natijasi demak hozir man nazarda tutayotgan regressiyani tanlamadan shakllantirilgan varianti. Man bosh to'plam regressiya funksiyasini gapiryapman, faqat farq unchalik endi prinsipial jihatdan farq bor albatta, chunki bu bosh to'plam regressiya funksiyasi mavhum tushuncha, bu esa tanlama regressiya funksiyasi, siz datadan chiqargan tanlama regressiya funksiyasi. Lekin mohiyat nuqtai nazaridan bitta narsa faqat ma'lumotlar manbasidan farq qiladi, bosh to'plam uchun va tanlama uchun. Hop, okey, regressiya nima demoqchiman? Regressiya yaxshi narsa demoqchiman. Faqat ma'lum bir boyagi aytganimdek asosiy shartlardan biri bu demak endogenlik yo'q bo'lishi, ya'ni tasodifiy qism va x orasida bog'liqlik yo'q bo'lishi. Shu ma'noda hozir regressiya anatomiya teoremasi haqida to'xtalamiz. Adashmasam avtorlar esimda yo'q. O'sha oldingi safar tavsiya qilgan kitobimiz Scott Cunningham'ni, demak The Mixtape Econometrics mixtape darsligida berilgan, juda yaxshi yoritilgan. Hop, regressiya anatomiya teoremasi haqida gaplashamiz. Tasavvur qiling, x va y tasodifiy miqdorlarning o'zaro bog'liqligi mana bu tenglamada berilgan. X tasodifiy miqdorimiz, y tasodifiy miqdoriga quyidagi bog'lanishga ega. Ya'ni y tasodifiy miqdorimiz oilada ishchi kuch taklifi. Bu endi mehnat iqtisodiyotidagi demak ishchi kuchi taklifi mavzusiga oid denglama, ekonometrik identifikatsiya. Demak, oilada ishchi kuchi taklifi bog'liq oila hajmiga, ya'ni odam ko'paysa oilada o'z-o'zidan kimdir ishlashi kerak, kim bularni boqish kerak, boqadigan odamni ham iloji boricha ko'payishi kerak degan ma'noda. Demak, mana agar model quyidagicha beriladigan bo'lsa va tasavvur qiling, shunday bir eksperimental vaziyat yaratildi. Ya'ni biz tasodifan oilalarga quyidagicha assign belgilayapmiz. Misol uchun tasodifan ikki guruhga bo'layapmizda. Palonchiyevlar oilasi, Palonchiyevlar oilasi, Palonchiyevlar oilasi. Sizlar ertadan sizlarning oilangiz hajmi, keyingi umringiz oxirigacha oilangiz hajmi 3ta bo'ladi. Ya'ni bitta farzand ko'rasiz. Bo'ldi, tamam. B guruhga sizlar aytaylik 4ta farzand ko'rasiz. Albatta 4tadan kam bo'lmasin.
Albatta 4 ta farzandni ko'rasizda. B guruh, A guruhdagilar faqat bitta farzand, B guruhdagilar 4 ta farzand ko'ryapti. Ya'ni oila hajmi nuqtai nazaridan farqli mana shunday tasodifiy bo'lyapmiz. Va natijalarni misol uchun qayd etib bordik va misol uchun ma'lum bir davrda va o'rtacha misol uchun farzandi ko'p oilalar farzandi kam oilalarga nisbatan ko'proq ishchi yetishtirib berdi, chunki ishlash kerak. Misol uchun to'rtta bola bo'lganligi uchun misol uchun to'rtta bolani sekin sekin bog'chaga berib ayol ham ishladi, kattasi katta bo'lgandan kattasi ham yonidan kirdi ularni, shunaqa qilib demak ko'p oilalilar ko'proq ishchi kuchi yetkazib berdi deylik. Demak agar shunday bo'ladigan bo'lsa mana bu betta bir koeffitsiyentimiz haqiqiy sabab oqibat koeffitsiyentiga aylanadi. Nimaga? Chunki biz eksperimental muhit yarata oldik. Shu ma'noda eksperimental tadqiqotlarda eng kichik kvadratlar usuli regressiyalar ham keng qo'llaniladi. Hop, demak oila hajmi bu yerda x tasodifiy miqdor. Lekin haqiqatda shundaymi? Bu juda ham noreal holatda bunday tadqiqot hech qachon bo'lmaydi. Ya'ni qaysidir ma'noda mana bu tenglamamiz hech qanday ma'noga ega emas. Chunki eksperimental mana bu x tasodifiy miqdorimiz tasodifiy emas. Ya'ni aslida model quyidagicha bo'lishi mumkin. Ya'ni nimaga oilada nafaqat demak ishchi kuch hajmiga nafaqat oilani hajmi undan tashqari qaysi irqqa mansubligi masalan aytaylik o'zbeklar serfarzand bo'ladi deymiz yoki bo'lmasam shunga o'xshash osiyoliklar serfarzand bo'ladi degan g'oya bor demak irq ta'sir qilishi mumkin. Undan tashqari yosh ya'ni aytaylik nimaga demak otaning yoshi onaning yoki ikkalasini o'rtacha yoshi yosh ya'ni qanchalik darajada misol uchun yoshi katta bo'lsa oila boshlig'ini demak oilada demak ishchi soni ko'p bo'lish ehtimolligi ko'p, ya'ni shu ma'noda asli haqiqiy tenglama mana bunaqa. Va mana shunda biz ayta olamiz mana bu tasodifiy miqdorimiz boyagi shartga qaytamiz mana bu tasodifiy ya'ni xatoligimiz u xatolik va mana bu mustaqil o'zgaruvchilar orasida o'zaro korrelatsiya yo'q, ya'ni shartli ravishda mana bu mustaqil o'zgaruvchilarni tasodifiy deb olamiz, mana bu u ga bog'lanmagan. Agar u ga bog'langan bo'lsa biz tasodifiy deb ayta olmaymiz. Masalan mana bunda tasodifiy deb ayta olmaymiz chunki u ga bog'langan joy bo'lishi mumkin. Yani nimaga biz aytdik u nima dedik, tasodifiy miqdor nima dedik, hisobga olinmagan miqdorlar dedik. Misol uchun hozir biz bu yerda nimani hisobga olmayapmiz? Irqni hisobga olmayapmiz, yoshni hisobga olmayapmiz. Mana shu hisobga olinmagan omillar mana bu u ichida o'tiribdi-da. Mana bu hisobga olinmagan omillar u va x orasidagi korrelatsiya, x orasidagi korrelatsiya ya'ni bunday o'ylab qaraganda x va u orasidagi korrelatsiya yoki aslida u'ni tarkibidagi mana bu irq bilan yosh haqida ketyapti. Mana bular orasidagi o'zaro korrelatsiya bizni sabab oqibat koeffitsiyenti emas degan xulosaga olib keladi. Ya'ni x tasodifiy miqdorimiz mana bu irq bilan yoshga bog'liq, mustaqil emas. Biz endi tasavvur qilyapmiz, shartli ravishda biz mana shu model to'g'ri modelyapmiz, boshqa u'ni ichida boshqa hech narsa qolmadi deyapmiz, bu endi o'zi naqadir tasodifiy miqdorga aylandi deyapmiz. Agar biz qaysidir omilni tushirib qoldirgan bo'lsak, omitted variable mavjud bo'lsa, tushirib qolgan o'zgaruvchi mavjud bo'lsa, unda buni ham biz ayta olmaymiz tasodifiy miqdorlarni mustaqil deb, ya'ni mana bu tasodifiy qismdan mustaqil deb ayta olmaymiz, ya'ni exogen deb ayta olmaymiz, balki endogen deymiz. Mana bu yerda demak clear demak aniq endogenlik bor. Bu yerda biz tasavvur qilyapmiz endogenlik yo'q deb tasavvur qilyapmiz. Shunda mana bu koeffitsiyentlar sabab oqibat ma'nosiga ega bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan muhim tushuncha anglashiladi. Keling, regressiya anatomiyasini teoremasini mag'zina keltirib qo'ya qolaman. Har bir koeffitsiyent, har bir regressiya koeffitsiyenti har bir regressiya koeffitsiyenti, misol uchun mana bu tenglamani oladigan bo'lsak, bitta tasodifiy miqdorga bir nechta omillar ta'sir qiladi. Har bir regressiya koeffitsiyenti quyidagicha baholanishi mumkin: Y tasodifiy miqdor va X tilde,
x tilde tasodifiy miqdorlar orasidagi demak kavariyatsiya bo'lingan x tilde tasodifiy miqdorimizning demak variatsiyasi shaklida berilishi mumkin yoki bo'lmasam demak x tilde ve y orasidagi bog'liqlikni ifodalovchi koeffitsient sifatida ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, x tilde nima edi va nima uchun bog'liqlikni ifodalovchi koeffitsient deganda nimani nazarda tutyapmiz? X tilde bu qoldiq. Qaysi ma'noda? Mana ko'ryapmiz, y tasodifiy miqdorimizga demak k ta omil ta'sir qiladi. Biz qo'shimcha regressiya tashkil qilamiz. Masalan, x bir tasodifiy miqdorga nisbatan qolgan mustaqil o'zgaruvchilarni regressiya qilamiz. Demak, bizda aytaylik, misol uchun aytaylik, 4 ta mustaqil o'zgaruvchi bor. X 1 ga nisbatan x 1 ni bog'liq o'zgaruvchi qilib, qolgan 3 ta tasodifiy miqdorimizni regressiya qilamiz. Regressiyadan chiquvchi qoldiqlarni x tilde deb ataymiz. Mana shu x tilde va y tasodifiy miqdorimizni, ya'ni qoldiq y tasodifiy miqdorimizni o'zaro bog'liqlik sur'atlarini slope deymiz-ku, masalan y barobar beta 0 plus beta 1 x bo'ladigan bo'lsa beta 1 slope deymiz, ya'ni bog'liqlik sur'atini bildiradi. X 1 birlikka oshganda y shuncha birlikka oshishini nazarda tutadi. Endi bu yerda mana x tilde nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, y tasodifiy miqdor va x tilde tasodifiy miqdor orasida bog'liqlikni bog'liqlik sur'atini bildiradigan slope koeffitsientimizga aylanmoqda. Bu faqat birinchi uchun, birinchi mustaqil o'zgaruvchi uchun olindi. Demak, barcha mustaqil o'zgaruvchilarga nisbatan buni qo'llasak bo'ladi. Demak, bizga juda ham muhim bir ko'rsatkichni beradi regressiya anatomiya terimiz, ya'ni har bir koeffitsient har bir regressiya koeffitsienti bu shunday koeffitsientki, misol uchun x 1 ga nisbatan olinadigan bo'lsak, x 1 ning boshqa omillar bilan bog'liqlikdan tozalangan qismi, ya'ni bog'liqlik chiqarib tashlangan qismi, bog'liqlikdan ozod qilingan qismi x tilde, ya'ni qoldiq qismi va y tasodifiy miqdor orasida bog'liqlikdir. Yoki bo'lmasam x 2 bo'ladigan bo'lsa, qolgan barcha mustaqil o'zgaruvchilarni x 2 ga bog'liqligi chiqarib tashlangan, demak mustaqil o'zgaruvchining boshqa mustaqil o'zgaruvchilarga bog'liqligi chiqarib tashlangan qoldiqning y tasodifiy miqdoriga nisbatan bog'liqlikni bildiruvchi ko'rsatkichga aylanadi mana bu har bir koeffitsient. Demak, bu yerda muhim juda ham muhim xulosa kelib chiqadi. Biz odatda misol uchun tasodifiy miqdorlarni modelga kiritishdan maqsad sifatida biz ko'pincha ko'p aytiladigan narsa bu kontrol nazoratga olamiz, ya'ni hisobga olinmagan omillarni hisobga olamiz. Bu birinchi interpretatsiyasi, o'z-o'zidan ma'lum, ya'ni ta'sir qiluvchi barcha omillarni hisobga olishimiz kerak. Ikkinchi omil shundan iboratki, demak biz omillarni hisobga olish bilan bir qatorda mana bu koeffitsientlarga ham ta'sirini ko'rsatamiz, ya'ni omillarni kiritganimiz sari koeffitsientlar o'zgarib boradi. Nimaga? Chunki bu koeffitsientlar, bu y tasodifiy miqdor va o'sha mustaqil o'zgaruvchining bog'liqligini juda ham g'aroyib usulda ifodalaydi, ya'ni boshqa mustaqil o'zgaruvchilarning ushbu mustaqil o'zgaruvchiga ta'sirini chiqarib tashlagan holda ushbu qoldiqni bog'liq o'zgaruvchiga ta'sirini ko'rsatadi. Ya'ni bu nimani bildiradi? Biz agar mustaqil o'zgaruvchilarni kiritadigan bo'lsak, nafaqat misol uchun regressiya natijalarini yaxshilaymiz, shu bilan birgalikda regressiya koeffitsientlarini, mana bu bitta bir, bitta ikki, bitta uch va hokazo koeffitsientlarni o'zgartiramiz. Bu o'zgarishning channel deymizmi, qanaqa yo'nalishda bo'ladigan bo'lsak, chunki mana bu qoldiqni o'zgartiramiz, mana bu x tildani demak o'zgartiramiz. Demak, xulosa aytaylik, x1 va y tasodifiy miqdorlar o'rtasida ta'sirini o'rganyapmiz, ya'ni x ni x1 ning y ga ta'sirini o'rganyapmiz. Bosh to'plam regressiya funksiyasiga boshqa mustaqil o'zgaruvchilarni kiritish orqali ushbu kiritilgan mustaqil o'zgaruvchilarni nazoratga olamiz va bundan tashqari boshqa omillarning x1 ga ta'sirini ham nazoratga olamiz. Ya'ni bu yerda mustaqil o'zgaruvchilarni ko'paytirish orqali nafaqat
Y'ga ta'sir qiluvchi omillarni hisobga olamiz, balki masalan agar x1 nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, x1 ga ta'sir qiluvchi omillarni ham hisobga olamiz. Bu yerda muhim, ya'ni keling mana bu oila mavzusiga qaytaylik. Masalan, reis bilan irq bilan yoshni biz kiritdik. Nimaga? Birinchidan y'ga ta'sir qiluvchi omillarni to'g'ri yaxshiroq hisobga olish uchun. Bu birinchi sabab. İkinci, regresiya anatomiyas teoremasidan kelib chiqadigan nima shundan iboratki, xulosa x ga, ya'ni mana bu x tasodifiy miqdorga, x mustaqil o'zgaruvchiga ta'sir qiluvchi omillarni ham hisobga olyapmiz. Nega? Chunki toki mana bu beta 1 koeffitsientimiz ishonchliroq bo'lsin. Agar biz hisobga olinmagan qandaydir kuzatilmagan hodisa bo'lsa, mana buning ichida misol uchun yashirin, misol uchun h degan o'zgaruvchi bor bo'lsa va mana bu h va mustaqil o'zgaruvchilar o'rtasida bog'liqlik bo'lsa, demak bizga muammo keltirib chiqaradi. Mana bu shart, demak shartli tasodifiylik buziladi. Mana bu yerda o'rin almish qopti, uzr, u mana bu yerda bo'lish kerak, x bu yerda bo'lish kerak. Demak, mana bu tasodifiy miqdordagi h ning mavjud bo'lishi mana bu mustaqil o'zgaruvchilarga ta'sir qiluvchi qandaydir bir kuzatilmagan bir o'zgarish borligini, kuzatilmagan holat borligini bildiradi. Demak, yana bir qaytaraman, nafaqat bu y ga ta'sir qiluvchi omillarni hisobga olmaganligimiz va shu bilan birgalikda mustaqil o'zgaruvchilarga ham ta'sir qiluvchi muhim omilni tushirib qoldirganimizni bildiradi. Ya'ni bu yerda unobserved heterogeneity deymiz, kuzatilmagan heterogenlik mavjud. Kuzatilmagan heterogenlik shunaqa g'alamis narsaki, u demak nafaqat y ga ta'sir qiladi, shu bilan birgalikda x ga ham ta'sir qiladi va bu natijada mana bu beta 1 koeffitsientimiz sabab oqibat koeffitsientimizni sifatini qo'pol qilib aytganda yoki ishonchliligini pasaytiradi. Yoki mana bu xolislik konteksti nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, xolis bo'lmay qoladi bizning koeffitsientimiz.